Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining soat 12:00 dagi soni efirda. Ayni dam kunning muhim yangiliklari haqida hududda ajasta tanishing. Xabaringiz bor, Yoshlar ishlari agentligi tomonidan Beshtashamuz Olimpiada dasturida yosh kitobxon tanlovi o'tkazib kelinmoqda. 2022-yilning sentyabr-dekabr oylarida mazkur tanlovning mahalla, sektor, tuman, hudud bosqichlari o'tkazilgan edi va 2023-yilning 20-fevraldan 28-fevralga qadar mazkur tanlovning respublika bosqichi o'tkazilmoqda. 2022-yilda Beshtashabuz Olimpiadasi doirasida mahalladan boshlab o'tkazilgan yosh kitobxon tanlovining respublika final bosqichi boshlanish arafasida turibmiz. Final bosqichida asosan 5ta shart bo'yicha o'z bilimlarini sinashadi. Tanlov g'oliblariga 1-o'ringa Spark avtomobili, 2-o'ringa 50 million so'mdan pul mukofoti, 3-o'ringa 30 million so'mdan va qolgan barcha ishtirokchilarga 10 million so'mdan pul mukofoti taqdim etiladi. Tayyorgarlik jarayonlari qizg'in ketmoqda. Respublika bosqichida 3ta yosh toifasidan jami 42 nafar ishtirokchi qatnashyapti va ularning 1-o'rin sohiblariga prezident sovg'asi ya'ni Spark avtomobili topshiriladi. Hozirda sahnaga Spark avtomobillari qo'yilgan va ular o'z egalarini kutmoqda. Statistika agentligining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, 2022-yilda O'zbekiston Respublikasida asosiy kapitalga o'zlashtirilgan investitsiyalar hajmi qariyb 270 trillion so'mni tashkil etgan. Eng yuqori ulushga ega bo'lgan investor davlat esa Rossiya bo'lib, uning ulushi 20.3% ni tashkil etmoqda. O'zbekiston bog'chalarida noqonuniy moliyaviy xatti-harakatlar, korrupsiya holatlari va byudjet mablag'larining maqsadsiz sarflanishining oldini olish maqsadida ovqatlantirish bilan bog'liq xarajatlarni elektron hisoblash yo'lga qo'yiladi. Buning uchun 2023-yil sentyabrdan boshlab 6412 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida avtomatlashtirilgan tizimni ishga tushirish uchun texnik vositalar xarid qilinadi. Aholi dardini tinglash, muammolarga yechim topish, shuningdek ularning yashash tarzini yanada yaxshilash maqsadida joylarda qator amaliy ishlar, sayyor qabullar o'tkazilmoqda. Mavzuni Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani misolida muxbirimiz G'olib Amirov davom ettiradi. Chiroqchi tuman markazida joylashgan Bog'i Shamol hamda O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini. Shundoqgina tuman markazida joylashgan bu mahallalar deyarli 4-5 yildan buyon e'tibordan chetda qolayotgan edi. Manzildagi fuqarolarning murojaatiga asosan tuman hokimi Xonjon va Qo'sh Ariq ko'chalariga bordi. Aholining dardini tingladi. Ko'chani ham mana shu asfalt bo'lganini eslayman. Asfalt bo'lgan yo'q. Oldin asfalt bo'lgan. Shundan keyin bo'lgan yo'q. Ahvolni mana o'zlaringiz ko'rib turibsiz. Ko'chani boshiga ko'rgan bo'lsalaringiz, musorga to'lib ketgan, chiqindiga to'lib ketgan stavba hayla qarang, avnoyman deb turibdi. Ma'lum bo'lishicha, yog'ingarchilik vaqtlarida loy yozda chang bo'ladigan bu ko'chalar aholiga ko'plab muammolarni keltirib chiqarmoqda. Simyog'ochlarning yaroqsiz holati kelib qolganiga esa ancha yillar bo'lgan. Endi buni aytaversak, tarixga o'tib ketamiz. Ko'p yil bo'ldi qiynalganimiz. Bunga qo'yilgan transformator 70 yil bo'lgan qo'yilgani, 15-chi raqamli transformator bizda transformatorimiz. Biz ana o'sha transformatordan foydalanamiz. 500 ga yaqin xo'jalik istiqomat qiluvchi bu mahalla deyarli 150 yillik tarixga ega tumandagi eng qadimiy manzilgohlardan biri. Aholining yana bir murojaati esa qishloqning yuqori qismidan oqib o'tuvchi katta ariq atrofida to'planib qolgan chiqindilar bo'ldi. Nima uchun shuni menga necha marta oldinga bordingiz? Nima bo'ldi? Nima uchun aytmadingiz? Aytaman. Nima bo'lcha? Nima uchun bordingiz menga? 4 marta bordingiz. Nima uchun kelishmadingiz? Odam ko'p ekan, suvda. To'planib qolgan uyum chiqindi muammosiga esa shu soatda ijobiy yechim topilib, obodonlashtirish bo'limi mas'ullari tomonidan manzilga 3ta maxsus mashina chaqirtirildi. Mana shu yilda hisobiga bahordan ish boshlanadi, loyihachilar keldi, ish ketadi. 800 metr Qo'shar ko'chasi asfalt bo'ladi, 700 metr Soybuyi ko'chasi shag'allashtiriladi, loy ko'cha. Endi mahallaga martga qomasi bitta transformator o'rnatiladi. Men mana shuni Deyarli 5 soatdan ortiq manzilda bo'ldik. Tuman hokimining va'dasiga ko'ra, mahallada ishlar joriy yilning mart oyidan boshlanadi. Agarda va'dalar amalga yakunlansa, O'zbekiston hamda Bog'i Shamol mahallalari 2023-yilning 2-choragi yakuni bilan obod qishloqlar safida bo'ladi. G'olib Amirov, Jamol Nazarov, Daler Dovurov, Hudud informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.
Bugungi kunda Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida 630 nafar o'quvchi tahsil olib kelmoqda. O'tgan yili markaz o'quvchilari tomonidan Osiyo va Jahon chempionatlarida 45 ta medal qo'lga kiritildi. Kuni kecha ushbu markaz rahbariyati murabbiy va o'qituvchilar uchun yig'ilish tashkil etildi. Unda 2022 yilda erishilgan yutuqlar, yo'lga qo'yilgan kamchiliklar hamda joriy yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan so'z bordi. Mavzuni muhbirimiz Mamadiyor Muxtorov davom ettiradi. O'tgan yili O'zbekiston chempionatida 26 ta sport turi bo'yicha markaz o'quvchilari 301 ta oltin, 166 ta kumush va 160 ta bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Bu 2021 yilga nisbatan 170 ta ko'proq medal degani. Xalqaro maydonda bo'lsa, qo'lga kiritilgan oltin medallar soni nisbatan kamroq. Bundan tashqari o'quv jarayonidagi holat ham havas qillarli darajada emas. Shundan kelib chiqib, yig'ilish davomida bir qancha yo'lga qo'yilayotgan kamchiliklar sanab o'tildi. To'g'risida bitta ariza yozadi bolamiz. Apa bu meyla? Arizada o'zi 8 ta xato bo'lsa 9 ta xato chiqadi. 9 ta xato chiqadi. Shu darajada bilimsiz qo'yam. Avgust oyida SSG davlatlarida kompleks musobaqa bo'ladi. Ana shunda yana bitta saralanadi. Qani natija? Qani uchastlik bermayapsan? Qayerda yuribdi bola degan savol ko'tariladi. Yana nima qilamiz? Bitta ikkita bolani o'tiramizmi? Unaqa ketmaydi endi. Hozirgi kunda Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida 100 dan ortiq murabbiy va o'qituvchilar faoliyat olib bormoqda. Ular qo'l ostidagi 200 dan ortiq o'quvchilar turli sport turlari bo'yicha terma jamoalar a'zosi hisoblanadi. Yig'ilishda bu ko'rsatkich pastligi va o'quvchilarning kamida 80% terma jamoalar tarkibida bo'lishi kerakligi ham ta'kidlandi. Shuningdek, bir o'quvchi uchun bir yilda qancha mablag' sarflanishi ham ochiqlandi. Hurmatli bizi rahbarlar, hurmatli mutasaddilar, bugün hisoblatdik bitta bolaga 40 million ketdi. Bir yilda 40 million ketdi. Qanday javobni beramiz biz? Tasavvur qilyapsizmi? Davlatimiz qancha imkoniyat beryapti sizga? Endilikda nafaqat murabbiy va o'qituvchilarning faoliyati, balki tahsil olayotgan o'quvchilarning ham natijalari jiddiy nazoratga olinadi. O'z ustida ishlamagan va natija qayd etmagan o'quvchilar markaz bilan xayrlashishi ma'lum qilindi. 3 yil mobaynida, ya'ni bu bo'ladi 21, 22, 23 yillar. O'sha yillar mobaynida kirgan bola tahlil bo'ladi. O'sish bormi, yo'qmi? Trener aldab yuribdimi yoki nima qildi? 3 yil mobaynida erishmagan, natijaga erishmaganlar imkoniyat berildi, attestatsiyadan o'tdi. Endi uni musobaqasini kutamiz. Tahlil qilamiz va shunga asosan o'sha yerda o'zida trener kengash bilan bola natija ko'rsatsa o'tadi, natija ko'rsatmasa o'sha joyda o'zida aksiya bo'ladi. Yig'ilish so'ngida 2025 yilda yurtimizda o'tadigan Osiyo o'yinlariga jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerakligi ham alohida ta'kidlandi. Mamadiyor Muxtorov, Sherzod Komilov, Hudud informatsion dasturi uchun. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Yangi O'zbekiston universitetida sun'iy intellekt bo'yicha tadbir o'tkazildi. Undan ko'zlangan maqsad yoshlarimizni sun'iy intellekt bo'yicha amalga oshirilayotgan yangiliklarni tanishtirishdan iboratdir. Hozir shu haqda. Hozirgi kunda sun'iy intellekt va robotlarning hayotimizdagi o'rni kundan-kunga ortib bormoqda. Insonlardek fikrlay oladigan xavf-xatarlarni birdek aniqlay oluvchi zamonaviy texnika va texnologiyalarga bo'lgan talab ham juda yuqori. Ushbu tadbirga qiziqish bildirganlar sonidan ham buni anglash qiyin emas. Treningda yurtimizning turli joylaridan 1,5 mingga yaqin yoshlar offline hamda onlayn shaklda ishtirok etdilar. Ko'zlangan asosiy maqsad O'zbekiston yoshlari orasida ham sun'iy intellekt tushunchasini yanada ommalashtirish va bu sohaga yangi yosh qiziquvchi mutaxassislarni olib kirish va O'zbekistonda ham ushbu soha bilan shug'ullanayotgan kompaniyalarimiz bor va ularni keng jamoatchilikka tanishtirishdan iborat edi. Tadbirda yurtimizning IT bo'yicha ko'zga ko'ringan kompaniya vakillari bilan yoshlar o'rtasida bevosita muloqot va mahorat darslari tashkil etilib, soha yutuqlari hamda o'tgan 2022 yil davomida qanday natijalarga erishilganligi sarhisob qilindi. Sun'iy intellekt zerkinchilik qanaqadir bir xil bo'lgan ishlarni odam o'rniga samarali bajarishga yordam beradi. Sekin-sekin loyihalar paydo bo'ldi. Masalan, Aziza kabi, Muxlisa degan ovoz assistentlari o'zbekchada, xuddi masalan, Siri, Alisaga chet elda bo'lsa, bizda Aziza, Muxlisa shunga o'xshagan. Loyihalar bo'ldi, sekin-sekin. Bu kabi treninglar o'z kelajagiga befarq bo'lmagan va hozirda rivojlanib borayotgan sun'iy intellekt sohasiga qiziqishi bor yoshlar uchun ajoyib imkoniyat bo'lib xizmat qiladi. Qadamimizni boshladik. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing.
davlatimiz rahbarining farmoniga binoan mamlakatimiz ilm-fani, adabiyoti va san'atini rivojlantirishga qo'shgan salmoqli hissasi xalqaro miqyosda e'tirof etilgan fundamental tadqiqotlari zamon talablariga javob beradigan yuksak mazmunan dolzarb ijodiy ishlari uchun bir guruh davlat arboblari yuksak darajadagi davlat mukofoti bilan taqdirlanishdi. Taqdirlanganlarning yo'nalishlari turlicha. Ular qatorida Samarqand viloyatidagi Imom Buxoriy ilmiy tadqiqot markazida hamda Toshkent shahridagi G'alaba bog'i yodgorlik majmuasida joylashgan Shon Sharaf muzeyida ishlangan mahoratli rang tasvir asari uchun 1-darajali davlat mukofoti bilan Alisher Aliqulov ham taqdirlandi. Shuningdek, tadbir davomida mustaqillik yillarida O'zbekistonda va bir qator xorijiy mamlakatlarda ishlangan haykaltaroshlik asarlari uchun marhum Jaloliddin Mirtojiyev ham taqdirlandi. 2-darajali davlat mukofotini uning ayoli qabul bo'ldi. Yüksek derecedeki mukofotga munosib deb topilganlar eng kamtar soha vakillari deyish mumkin. Ularning xizmatlari esa bugun yurtimiz ravnaqi uchun foyda bo'lmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Kechki dasturlarga qadar ko'rishguncha.